Asatullo boshlayveraymi bo'lsam aka, bir boshdan. xudo xohlasa sizga yangiliklar ancha muncha ko'p, xudo xohlasa. Men nari joyimizda ancha muncha Spana garniturlar mebellarni mashinadan boshlab turaylik hozircha. Bismillahirrohmanirrohim. Mishilkali Xitoydagi mahsuloti. Ichlarini olib qo'ying aka. Ichlari keng. Ikkita tortmasi bor. Eni 1 metr, bo'yi 2,5 metr. Original Xitoy narsasi aka, shifanera. Hali buni kiravati ham bo'lardi, Toshkentda sotib oldim aka. Buni narxi necha? Buni 800 ming qilib beryapman obunachilarga narxini aka. 800 ming so'm. Keyin buni yana Spanagan turimizni ko'rsating. Kravati yangi, matras yangi aka. Matras yangi tashab qo'yilgan. Matras yangi, gayka bo'ldi, ponni gayka bo'ldi terilgan kravatlar. Yerga bitta tegib turadi, hali taydan chang kirdi, qimmilladi kravatni ochiladigan narsa bo'lmaydi xolos. Buni komplektida kravati, ikkita tumbasi, trimosi, shifanera. Shifanera 6 eshikli, 3 ga bo'linadi. Adeni bemalol yuklasa bo'laveradi. Trimosi ham ancha katta. Eni 1,5 metr, bo'yi 1,60, 1,70 ham bo'lsa kerak. Tortmalari ham cho'tki ishlaydi aka. Hop. Shifanera ichlari. Shilka tomoni. Shilkasi, shilka o'rtasi polkali aka mana. Holati zo'r, xudo xolasa, ayb nuqsoni yo'q, bir singan netgan joylari yo'q. Chiroyli qilib dastavkalarni ham qilib beramiz, xo'p mayli. Vodiy bo'yicha. Obunachilarimiz hali vodiyda, Qo'qonda naqalarimiz xafa bo'lib qolishmasin. Xo'p, komplektini 4,5 millionga vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beramiz. 4,5 millionga. 4,5 millionga va hammasini vodiy bo'ylab dastavka. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Bemalol, bexijolat telefon qilishaversin. Xo'p, keyin mana Spanik ratimiz olaylik. Kecha safar to'g'risi adashmovchilik bo'lgan ekan. Hali narx-navosida bu Toshkentdan aka 600 ming narxda chiqqan ekan. Men 1 million 200 mingni 2 barobarini aytib berdim aka. O'shada men o'tgan safar o'yladimmi, 1,5 talik katta nima narxida ketdi dedim. Qimmat qo'yganmi o'yladim. O'tgan safar hisob-kitobga daftarga qaralmagan ekan. Chiroyli narxda qilib jo'natib yuboramiz obunachilarga 600 ming so'm. Eni 120, bo'yi 2 metr, yonida tumbachasi bilan o'zi billa bo'ladi u. 600 ming so'm bemalol telefon qilishaversin obunachilar. Keyin garniturimiz. Diski garnitur, kompyuter stoli, printer qo'yadi xoni, narsa teradi xoni, o'yinchoq teradi xoni, kitob teradi xoni. G'aladoni bemalol ancha-muncha joy ketadi ichiga. Shilkasi, eni ham 60 sm bo'ladi. Keyin polkasi. Keyin 92 metrlik kravati. Usti machalka bo'ladi mana ular, matras machalkali bo'ladi, cho'kib qoldi degan gap bo'lmaydi. Unday tarafda tumbachasi ham bor, ikkita tortmali. Komplektini aka vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beraman. 1,5 million so'mga. 1,5 million so'm. Bitta kravatini puli bo'lyapti. Dastavkasi. Shuncha narsa, 5 ta narsa dastavkalari bilan eng qiziq aka. Keyin kompyuter stolimiz. Obunachilarga 300 ming so'mga beramiz. 6 qirrali. 6 qirraligidan, noyobidan. Mana. Biz kompyuter qo'yadiganlari, shkaflari ancha-muncha narsa ichiga cho'yib ketadi ichiga. Bemalol telefon qilishaversin. Xo'p, bu Xitoyda unaqa go'rka kamot aka. Xitoyda go'rka kamoti. Holati xudo xolasi udar. Ishlari, u narsalari hali ishlatgan narsalar ham salafan tushib qolibdi. Ishlari. Buni to'g'ri changini bitta artganimiz yo'q. Mana yerda tortmalari bor. Changini artib chiroyli qilib jo'natamiz. Ayb nuqsoni yo'q, singan netgan joyi yo'q bunda ham. Razmeri 180 ga 170 ham bo'lsa kerak aka. Aniq narx razmerini o'lchab qo'yaman. 180 deylik. 180 ga 230 bo'yi. 230 bo'yi, Orqa aynaga chiqadi, bemalol butun ketaveradi. Hali uyga kirish ham muammo bo'lmaydi. Asosiy bu etajlarga moslangan narsa. Vali go'rka, Xitoyda go'rka kamot katta bo'ladi degan tasavvur bo'ladi-ku. Xuddi o'shini etajga domga moslangan varianti. Juda xicham, juda chiroyli bo'ladi. Keyingisi mana go'rkasi. Bu kamoti. Krimosi, svetlari yonadi. Xo'p, mana yerda tortmalari bor. Holati ham juda chiroyli. Haqiqatda ranglari ham neobishniy ishlangan ekan. Hadi buni rang uchratavermaysiz. O'zi orada bir kelib qoladi.
Xo'p, bu ham xuddi o'sha razmerda 180, bu 230. Xudo xolasa ayb nuqsoni yo'q, singan netgan joyi yo'q, hamma yo'g'ini radnoyi. Bu komplekt sotiladi-ku bu. Ikkalasini vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beraman. Ikkalasi ham mana bunisi eng qizig'i, mana o'rtasidan bo'linadi. Отдельный. Ha, отдельный bo'ladi. Domga ham chiqib ketaveradi bemalol. Hali qanaqa olib chiqib olaman, boshqa qilaman, o'ylashmasin odamlarimiz. Xo'p, narxi necha pul endi? Xo'p, ikkalasini dastavkasini, ustanovkasini bas, e'tibor bering. Dastavkasini 3.800.000 qilib beraman, dastavkasi bilan. 3.800.000 so'm. Dastavkasi hozir vodiy bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab dastavkasini 3.800.000 qilib beraman. Mana. Bemalol. Orasida. Xo'p, Keyingisi Ruminiyaning go'rka kamoti. Mhm. Ruminiyaning bu go'rkachasi. U 40 yil oldin chiqqan narsa mana. Ular shuni noyoblariga ish qilyapman. Holatlari zo'r, xudo xolasa, ayb nuqsoni yo'q. Ortmalari joyida. Sizlar ham tanar ekan uni. Sizlar ham toza. Bir singan etgan, o'pirilgan, shilingan joyi yo'q. Bu tarafida ham, bu tarafida ham. Singan narsa joylasa bo'ladi. Buni razmeri 2,5 metr, 2,30, 2,5 metr. Bo'yi 1,90. Bu kamota. 1,10 ga 90 sm bo'yi ekan. 1,10 ga 90 sm. Mana tortmasi ham bor batida. Xo'p, holati xudo xolasa zo'r. Ikkalasining narxini 2.200.000 so'm vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beraman. 2.200.000 vodiy bo'yicha dastavka bo'pti, ikkovi. Bemalol mana uni yakandoz yig'inxon qilib foydalanishsa bo'laveradi. Narigisini bir mehmonxonalariga yo oshxonaga ham idish tovoq qo'ygan ham juda baquvvat narsa, eshitib bo'lmaydigan narsa. Xizmatini qilaveradi. To'g'risi juda og'ir, vazmin, baquvvat narsa. Xo'p, nari joyiga ham o'taylik, to'g'risi bat tugatdik. Ada ham narsalar ko'p. Xo'p, shundan boshlaymiz. Keyingi joyimizga ham keldik. Mana bu xolasa. Bu ham bitta Spaniya bilan shifoner. Faqat bitta trimos yo'q xolos kamida. Trimos yo'q. Xo'p, shifoner aka, bir tarafni ochaylik mana. Kupeli variantda, eshiklar ham kupeli variant. Eshiklar ham juda katta. Bu полный vishilkali. Ayollar ustoshi. Razmeri ham ancha katta, keng ishlari. Bir tarafi taklidixona, sefi. Mana. Mehmon qulfiyatlar joyida. Bu kalt ustoshlarga shimilaydigan pastdagi ikkalasi, tevadagi kastimilaydigan. Murskoy taraf. Bu komplektida tumbasi. Mana. Oppoqqina. Kravati, yana bitta tumba. Mana uni svetlari yonadi ekan. Uni tevada tayyor hamma uni ulab qo'yilgan, xudo xolasa. Shuni yo'q unaqa qilsa, suqilsa, yaqib to'kka suqilsa yonadi, xudo xolasa. Matraslar tay splashni display, keyin matraslari xudo xolasa zo'r. Ayb nuqsoni yo'q, o'ziniki ham ishlatilgan, naringa o'xshagan yangi bas. O'ziniki. Uni yaxshi ekan, ezilmagan ekan. Yaxshi. Mana ustiga qirov tushib qolibdi. Xo'p, aka, ikkalasini narxini aka 2 million so'm, 4 million so'm vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beraman. Vodiy bo'yicha dastavka bepul 4 million so'm. 4 million so'mga ikkalasini vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beraman. Xo'p, ustanovkasini ham qilib beraman, onasini ham bu. Obunachilar bo'lsa, o'rnatib berish, ha. Ustanovka hozir men dastavka ustanovka deyapmiz aka. Shunga ham 500 ming pul kirib ketib qoladi. To'g'ri. Olib kirib o'rnatib berishiga 500 ming so'm kirib ketib qoladi. O'shuning uchun hali masalan bozordagi bilan odamlar bilan meni solishtiradigan bo'lsa-da aka, men narxlarini arzon qo'yaman. Lekin dastavka ustanovkalariga ba'daylar pul olishadi. Masalan, hozir men uni 3.800.000, 4 million so'm o'zi olib ketib olsin deyshadi-ku. Men o'shin dastavkasini, ustanovkasini qilib beraman, o'shini narxni qo'yaman. O'shinchisi arzonroq yuraman. Keyingisi mana aka go'rka. Holatlari zo'r, Toshkentniki. MDFdan razmerlari 2.30 ga, bo'yi ham 2.30. 1.700.000 so'm vodiy bo'yicha dastavkamiz bor. Ustanovkasi ham bor. 700.000 dastavka ustanovka bepul. Borgandan keyin pulni berishaveradi, behisolat. Xo'p, tumba. Kamotimiz, tumbamiz. Xo'p, tortmalarni yangilab berganmiz, melatiyalarni yangilab berganmiz. Bemalol yakandoz yiqqan juda qulay narsa. Narxini aka 200 ming so'm qilib beramiz obunachilarga. 200 ming. Bu stenkamiz.
Bolgariyanik. Bolgariyanik holati zo'r, xudo xolasa. 100% oshmoshlar radnoy aka. Biror donasi ham almashmagan. 40 yil shu oshmoshda tirq qaytma ishlagan narsa aka. Plyukadlari ham o'zinik. Eni ham 60 sm bo'ladi. Chuqurligi juda chuqur. 4 metr uzunligi 4 ga bo'linadi. Mana har bitta bo'yi ham 2 ga bo'linadi. Mana. Holatlari xudo xolasa zo'r ekan. Buni narxini 2 million 300 ming so'm vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beramiz. 2 million 300 ming vodiy. Mana oldida hammasini aynaga bor. Ha, aynaga qo'yib beraman shekilli, to'g'risi yomon yeriga ham qo'ygan. Hamma mahonsida ham aynaga bor, oldi eshigi bor, o'rtada ham oldi eshigi bor, narig'isida ham oldi eshigi bor. Faqat bitta ochiq joyi mayit bo'ladi xolos. Kinijni joyi shu xolos. Qolgan hamma yo'g'i servant oldi bek. Xudo xolasa keyin barterga ham kelishaveramiz, sotib ham olinaveradi. Eski mebellarni sotib olaverasiz. Sotib olinadi, faqat mana aytilayotgan narxda emas. Bir ko'p odam bilan gaplashyapmiz aka. Biz aytaylik sotayotgan narxda borichi, ovora odamni ovora qilishda. Oldiga borganimizdan keyin biz sotayotgan narxni aytishgan. Bu sotayotgan narximizda olmaymiz odamlar. Biz keyincha ancha mehnatini qilamiz, yuvib tozalaymiz. Singan joyi bo'lsa to'g'irlaymiz. Yo'l kira qilamiz. Masalan, oddiy uyli, mana bu narsani uyga yetib borguncha 500 ming rasxoti bor. Masalan, oddiy odamning uyiga yetib borguncha 500 ming rasxoti bor. Yo'l kirasi, ustanovkasi 500 ming so'm. Olib kelguncha yana shuncha rasxot bo'ladi-da aka. O'shuncha haligicha raznica qilib qolsa, hali odamlar naqad o'ylashmasin. Ikki tashkamiz qolib ketibdi aka maytda. Yog'ochdan ishlangan ikki tashkamiz 2 ga bo'linadi. Bu Toshkent mahsuloti. Razmeri 1.90 ga 90 sm. Mana taylarini ko'p so'rayapti. Taylarini reykadan to'qadigan. Bu tay ham shunaqa bo'ladi. Ha, xuddi buni ham tay xuddi shunaqa. 1 million 400 ming qilib beramiz obunachilarga. 1 million 400 ming so'm. Bemalol aloqaga chiqishaversin, kelishgan holatda jo'natib yuboramiz. Telefon qilaverasizlar.